Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, hurmatli bizni kuzatuvchilar. Sizlarni yangidan yangi video roligimizda ko'rib turganimizdan g'oyat xursandmiz. Bugun tozalaridan kelgan, zo'llaridan kelgan, shoshilmasdan, o'tkizib yubormasdan videoni oxirigacha ko'rasizlar, like bosasizlar. Bundan manoni ko'rishinglar, shvetdi go'zallarini, chiroylilarni zuvachkasi og'zida birinchi qoringa tashqariga yetalab ko'rsatib beramiz hammasini obzorini. 2023 yil haftasiga dushanba, kuningiz xayrli barakatli bo'lsin. 10-aprel. Mana buni ham zuvachka asosida. Bular gigantlari kelgan. Gigantlari ham kelgan. Ko'rishingiz mumkin. Hammasini yetalab albatta ko'rsatib beramiz. Qarang, haqiqiy sonlariga sig'may ketgan 200 litrli bochkaga o'xshab ketgan tutaylari ham to'lib yotibdi. Mana yana bitta shvet so'raganlar uchun albatta bu yerda puli yengillari hammasi birinchisiga, ko'p shvet birinchisiga, bunisi esa ikkinchisiga, lekin kuni qolgan. Bularga 20 kunlik bor. Birinchi shvetdan boshlaymiz. Shvetdan qasin narigidan boshlayalik. Shvetdan boshlaymiz. Videoni oxirigacha ko'ringlar. Haqiqiy stollar mana. Munqari sig'may ketadi. Almash sonigacha bo'ladi 200 litrli bochkaga o'xshab. Juda ham yuvosh bular, erkak shayol kishi tanlamaydiganlaridan. Bitta bo'lsin, zo'r bo'lsin. Mana tepasidan ham beraman. Tepasini kengligini qarang. Tepasini kengligini, tepasidan beraman. Mana haqiqiy. Oyoqlari ham baquvvatlaridan. Bu mollar cheriklari chiqmagan uchun bo'kirishni boshladi. Mana tashqariga sizlarga olib chiqib, yetalab ko'rsatib beramiz. Yetalab. Ko'ringlar. Hozir narx-navolarni bilamiz, chap o'ng taraflarini. Mana haqiqiy mo'ldi, qarang. Turishini ko'ringlar, turishini. Aynan baqbaqlari ham tumshug'ini tayagacha borgan, oq quloq, oq tumshug'lardan. Mo'ni qarang, xaltalarini qarang, xaltalarini. Mo'ni qarang, lapsha bo'lib yotibdi, mo'ni qarang. To'rtta joyda oq yelin, oq tutaylardan. Sutni ko'p beradiganlardan. Birinchisiga. Necha oylik? 9 oylik, 9 oyga o'tib bo'lgan, 12-15 kun uzoqi tug'adi, mana yeyishni boshladi. Molimiz chiroylilarni. Kuraklarni ham ochib ko'rsatib beraveramiz. Kuraklar puliga kelaylikchi, pulichi? 14,5. Dastlabki xizmatchi? Kelishamiz. Kelishilmaydigan ishda o'zi yo'q. Albatta kelishamiz. Lekin tutaylari haqiqiy, mana shu o'zimi qo'lim bo'lsa, mana tutaylar to'rtta joyda oq yelinlar, qarang. Hali o'zi sobo'ngan yelindi. Xudo xolasa mazza qiladigan, tepalari ham keng. Qarang. Umuman ko'tlari ham unaqa pastga qaramagan. Mana orqasini ko'rsatib beramiz. Yebichilarni, manzillarini aytib o'tib ketamiz. Qayerda desa, Sharxon Asakan yo'lida oq to'lliqdi. Oyoqlari ham baquvvatlari. Mana ko'rishinglar mumkin. Tozalaridan, toza. Tem bo'lib. Boshqasini qo'lida bo'lsa, bunga 20 million aytadi. 20 million aytadi. Sizlarga 20 million narx aytmadi. Yopishtirib chiroyli qilib buni qo'yib yuboringchi, bitta o'zi tursinchi. Mana juda ham polvon, juda ham go'zal ekan. Mana. Ko'rishinglar mumkin. Xudo xolasa, mazza qilib yosh bola ham bemalol yetalaveradi. Lekin haqiqiy idishda 200 litrli bochkaga o'xshab solayotgan ekan. Mana qarang, lapsha bo'lib yotdi. Mo'g'arin to'rtta joyda haqiqiy sut beradiganlari. Orqa taraflaridan, oldi taraflaridan ham kelaverasiz, ayol kishi, erkak kishi tanlamaydiganlaridan. Biz buni bu yerga baylab turibmiz. Hop, baylab turibmiz. Yana bittani olib kelamiz. Videoni oxirigacha ko'proq like bossanglar, juda ham so'raganlar ko'p bunaqa shvetlarni, tozalarini. Bitta bo'lsin, zo'r bo'lsin, aldan sen ham yoshiga aldan deydigan baqbaqlarini ko'ryapsiz haqiqiy. Mo'ni qarang. Mana, tumshug'ini tayigacha borganlar. Vapshe mazza qiladi. Endi ikkinchisiga ketdik. Nargisni ham olib kelamiz. Ikkinchisini ham hozir yechyapmiz. Ikkinchi shvetdi ham. Buni ham oyoqlari ko'ryapsizlar. Stikon tuyoq, tikka tuyalimni qayrilgandan emas. Tikka turibdi. Mana bu yerda qayrilgani bor. Mana shu o'zini olib, mana bu qayrilgan deyiladi, mana. Mana shu yerda sizlarga isbot bo'lsin deb, mana. Tikka turibdi. Bu tozalari tikka turadi, mana. Mana. Bu ham o'ta ham chiroyli, o'ta ham go'zal bu. Munqani tepasidan olib beraman. Tepalari o'zi keng. Oksala singan ketdi yong'inlik uchun. Bo'lmam, tozalar eshikka chiqmagan ekanda. Mana, bo'ldi qarang. Ekovini olgan odam bor-u.
maza qiladi. Bitta joyga kelsa biz ham maza qilamiz, sizlar ham maza qilasizlar. Qiyingarchi, ha hammaga orzu anaqa bo'ladi. Oqiyilim, oqtaylarda. Bu ham birinchisiga? Bu ham birinchisiga, ikkinchi kuray endi chiqadi. Ha, bu ham birinchisiga. Kun buchin qancha qo'ying endi buni kun tug'ilishi? 9-oyga o'tgan. Ha, 9-oyga o'tgan, endi 12-15 kun hammasida ham bo'ladi, unisida ham, bunisida ham. Mana, o'tayam. Ha, mana shu oy 1 oy bo'lsa, mana shu aprelda bugun 10-ida turgan bo'lsa, mana shu oylarga, nargoylar, shturlarga o'tib qoladi ekan. Shuni ham ochib ko'rsatsang, bunga pulchi, yopishtirib chiroyli qilib aytaveray. 11.5 bor. Ozgina kam bor, o'tib berasiz. 11.5 ozgina kami bor, albatta dastlabki xizmatini kelishamiz, telefon qilsanglar, o'zining Telegram bor, nomerlarini albatta qo'yib qo'yaman. Sraz aloqaga chiqing, ulgimaganlar, ulgib qolsa yaxshi mollar o'zimizning obunachilarda kelsin. Mol gap bo'lishi mumkin emas. Gap buni bozorga yopishsangiz ham 11 million, 12 millionga bemalol tortishmasdan olaverasiz. Sababi shvetni istaganlar juda ham ko'p. Qo'yinchi, mana shu mol novostuqa shaklida irg'isa, molni bitta o'zingizlar naq qo'ysangiz, mol irg'isa novostuq bo'lishi mumkin. Buni ham mashinadiroqqa baylab turamiz endi. Bardi, bekka bayladi. Uni ham olib ketgan edim. Oqiyilin, ekonik ham oqiyilin. Oq tutaylardan, sut ko'p beradiganlardan. Keyin buni bayladik, endi 3-sini olib kelamiz. Hozir bular bu yerda turib tursa, 3-sini olib kelamiz. Mol qilgan odam maza qiladi. Moling bormi, bor deydiganlardan. Mana, ko'rishinglar mumkin. Haqiqiy maza qiladi. Oyoqlari ham ekonik ham sizga. Endi ketdik 3-siga. Endi ketdik. Buni ham olib chiqishni boshladik 3-imiz. Ikkitamiz nariyoqda turibdi. Haqiqiy ehtiyot. Ehtiyot bo'ling. Ariqdan sakravardi, narigilar to'g'ridan yuruvdi. Bu ariqdan sakravardi. Haqiqiy sutoridan, haqiqiy sutoridan, buni qarang. Kuni qolganlardan o'zi baldalarab turibdi, ko'rinib turibdi. Mana ko'rishinglar mumkin. Uje ajriqqa keldi, bu yerga o'tibdi. Qara, turishlari ham boshqachada, o'ta chiroyli, o'ta ham go'zal ekan. Bu nechinchisiga? Bu ikkinchisiga. Bu ikkinchisiga. Bitta tuqqan, haqiqiy turishini ham qarang, turishi o'zi bo'lakcha turib kim oldi. Buni pulichi? 13.5 ozmosi kami bor. Bu endi aniq bu, 1 kun, 2 kun turib, buni so'ramasak ham sizdan. Buni arzonligini sababi oldiroq qotirib bor. Aha. Hozir ukol qilib bo'lmaydi, bu hozir yaqin 10 kunda tug'adi. Yo 10 kunga bormasa ham kerak. Ukolda to'kilib ketadi endi bo'g'ozlik uchun qilib bo'lmaydi. Ha, ko'rdinglar mana, ozgina qotiri bor deyapti. Aytib ketyapti. Qotiridan hech qanaqa qo'rqadigan joyi yo'q. Tuqqandan keyin ikol qilinadi, albatta 2 kun ichida qolmaydi. Sababi hozir bo'g'oz molga hech qanaqa ikol qilib bo'lmaydi. Qotir bo'lsa ham, yashov bo'lsa ham, boshqa narsaga ham bo'g'oz molga ikol qilib bo'lmaydi. Shuning hisobiga bular ikol qilmagan. Shuning uchun ichi arzonroq bo'lyapti. Lekin bu ham yuvosh. O'zim sog'ib ko'rsatib bering. Mana o'zim sog'ib ko'rsatib beraman. Mana shu qo'l o'zimniki, o'ng'aram. Miyaki yumshoq, juda machal ko'rsa. Lekin orqadan solgan yelindi. O'ng'aray. Mana novostiq beraman deyman. Tutaylari ham to'rtta joyda. Buniki ham vapshe zo'rlaridan, oq yelinlaridan, o'ng'aray idishlaridan. Yetalay, bitta ko'rsating, bitta aylantirib ko'rsatamiz. Xudo xolasi. Yetalay, yetalay. Qarang, tayini qarang, tayini, tayini qarang. Tayini, ataylab sizlarga idishlarni ko'rsatib beryapti, oyoqlari istikon tuyo. Buni orqaga qaytaraylik, uchovini bitta keyin oxirroqda chiroyli qilib rasmga, videoga olib qo'yamiz. O'ta ham chiroyli chiqadi, go'zal chiqadi. Olgan odam maza qiladi. Buni qarang, sutini, haqiqiy sut ko'p beradiganini. Taylari qizarib qolgan, uje tepaga yurgan, uje tepasi ham pastga tushib qolgan. Xudo xolasa olgan odam puli o'zi bilan ketadi. Telefon nomerini ekraninglarga qo'yib qo'yaman, Telegramlari bor. Mana, bu ham juda ham yoshidan. Endi bularni olib kirib baylab qo'yaveramiz. Lekin mana uni bo'ylari 1.40 chiqadi. 1.40 chiqadi, 1.40 chiqadi. Hozir olib borib baylasak ko'raverasizlar. Men qo'ldan kelgancha obzor qildim. Xatolar, kamchiliklar bo'lsa, albatta uzr so'rab qo'yamiz sizlardan. Like ko'proq bossanglar, like pul olmaydi. Lakka puromaydi, yeyishlari ham kambayn ekan, sirasi yopishdi oxiriga. Lekin haqiqiy sut beradiganlaridan. Mana oyoqlarini qarang, buni qarang, mana. Qarang, tutaylarini to'rtta joyida.
Haqiqiy kim deyilari ham to'lib ketardi ekan-da, xudo xolasa bu o'zi qarang kim degan yurgan. Xudo xolasa sutni ko'p berishi aniq bilinib turibdi. Mol qarang dishini. Haqiqiy yalchiydi-da molga. Molga yanchiyman degan odam, maza qilaman, suti qaymog'i uchun olyapman degan odam oladi ikkinchisiga. İkincisiga narigilar esa birinchisiga. Ularni ham olib kelib bitta-bitta ko'rsatamiz. Bemalol kelasiz, tishlarni ochmayapmiz lekin. Narigilar tishini ochmay ko'rsatdim. Buni ham ochib beraman. Ketdi, buni ham olib boryapmiz. Sirasa tishlanayman deyapti, yurgisi kelyapti, yurgisi kelyapti. Lekin buni bo'yini aytib o'tib ketaveramiz. 1.25 kamida 1.25 chiqadi. Bemalol. Metr ham sovib olaverasizlar. Kelib bitta metr ham bor bu yerda, metr sovasangiz ham bo'laveradi. Lekin juda ham chiroyli, o'tkisi kelmayapti arqada. Ketdi, sakraverdi, kichkina arqchadan. Sakrab o'tdi, qo'rqdi shekilli. Ularni ham olib kelib baylab qo'yapmiz joyiga. Lekin havas qiladigan yomon. Mashina tishini bitta ochib bering. Agar ushatsa bo'ldi. Bo'ldi, ushatdi. Tek tek tek. Chiqib ketmasa. Mana hali go'zal. Hali kurachi ham chiqmabdi. Endi u qani mana. Aldan sen yoshi galdan dedi. Mana endi 3-sini olib kelgan ketyapmiz. Hali xudo xolasa buni hayoti, kelajak. Bu o'sish darajasida yuqori, sabab hali o'sadi bu. Yana cho'ziladi mol. Yana cho'ziladi, o'sadi mol. Hali go'zal-ku. Ko'rib turibsiz tishlari. Endi shved tap kirib qilamiz. Tek yugiraman deyapti sheriklarni oldiga. Ana shved. Ketdi, ketdi. Haqiqiy munqaring idishni ham zo'r soladi mana shu. O'zi hammasi zo'r soladiganlar ekan, ko'rib turibsizlar, ular 1-2 kunlik kuni qolgan. Buniki 1-20 kunlik uzog'i qolgan. Lekin qarang, orqalari ham baldillab ketgan tug'ishga. Ko'rishinglar mumkin. O'ta ham chiroyli, o'ta ham go'zal. Keldi. Mana keldi. Endi uchovini shu yerda bitta olib qo'yamiz mana. Video roligimiz mana shu yerda tugaydi. Hammasini chandillarni ham ushlab ko'rsatib berdim o'zim qo'limdan kelgancha mana. Mana shu moldiki ham, bu moldiki ham orqa oldi, tanlamaydi yonda mana. O'zimni qo'lim mana shu. Bunikini ham farqi yo'q. Mashina ko'rsatib olmadi. Ana tutaylar, to'rtta joyda buni ham. Mana shu o'zimni qo'lim ushlab beraveraman, farqi yo'q. Orqasini desiz orqasini oldim desiz oldini. Light ko'proq bosamiz. Ko'pchilikka tarqaydiganlik uchun. Sizlardan pul olmaydi, hech qanaqa like'ni bossanglar pul olmaydi, ko'pchilikka tarqaydi. Mana xona jinni qarang. Mana tutaylar, ana tumani oyoqqa ko'tarib turing ana, to'rtta joyda. Hali bunga 20 kun bor, 20 kun 10 kun cho'tib bo'lsin-da, bu ham 10 shved ko'sha balqillab ketadi.